Assalomu alaykum, obunachilar. Andijon bozorida 2009-yil Nexia 2miz yurgani. Buniki 500 000. Buni 500 ming ekan. Motor, Sonus turbulor. Salon holatlari. Orqa печать ekan, mana salonlar chiroyli holatda. Aynaklari lyuks ekan. Chiroyli ekan. Blogerim bo'ldi, olayotgan bo'laman. Olaver. Bu bolam ovozim. Orqa qismlari Layk bosaman mana shunaqalarga mehnat bilan issiq. chiroyli holatda turibdi ekan mana. Kraskasi qancha? Qara, kraskasi. Yoqilg'isi qanaqa? Yoqilg'isi qanaqa? Benzin, gaz. Benzin. Gaz, metanmi, propanmi? Metan. Metan ekan. Nomeringizni aytib qo'yasiz. 833 93lik. 93lik. 833. 833. 31 68. Ha. 31 68. Nari Nexia'mi? 15. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia. Sons Euro. Mana ko'rishinglar mumkin. Salon holatlari chiroyli holatda. Zavodskoy chexollar, polilari bor. Yurgani 257 ming yurgan ekan, obunachilar. Mana maytfollar родной, aynalari простой. Orqa holatlari, chexollari yo'q ekan, polilari yo'q ekan. Chiroyli holatda Andijon bozorida turibdi. Kraskasi qayda bor? Kapot kiringlar, orqa kiringlar. Yurgani 257 ming. Yoqilg'isi qanaqa? Gaz, benzin. Gaz, benzin. Gaz metanmi bunda ham? Metan. Nomeringizni hozirgi nomer aytib Xuddi shu nomer 833 31 68 93. Boya sizdan? Bu ham menda. Nechi yili? 2015. 2015 yurgani 227 ming. Yoqilg'isi? Gaz, benzin. Gaz metan ekan. Motor holatlari chiroyli holatda. Balonlari ana yangi holatda, diska balon. Salon holatlari mana zavodskoy maytxonda chiroyli holatda turibdi, obunachilar. Mashinamiz turishi dikir. Dikir emas, pikir deganim. Bo'ldi, o'chiravering. Shu qilgan mehnatimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yasizlar, obunachilar. Hozir nomeringizga bu ham sizga telefon qilasiz. Aytib qo'yasiz nomeringizni? Nomerim nechi? 97lik. 97lik. 983. 983. 13 00. 13 00. Kerakli ma'lumotlarni 6000 kami bor dedi. 6000 kami bor. 2015. Buni 4000 kami bor. Narichi? Uni 3000 kami bor. Yurganini qancha dedingiz mana? 227 ming. 227 ming. Kerakli ma'lumotlarni yana o'zinglar o'zidan olaverasizlar.